Hurmatli talabalar, bugungi darsimiz tanli yillar va metropolitenlarni loyihalash va qurish fani bo'yicha. Navbatdagi ma'ruzamiz texnik optik tedaliklar, ularning tekshirishlari va sozlashlari. Ushbu ma'ruza quyidagi rejalardan iborat. Birinchi, texnik optik tedaliklar tarkibi. İkinci, ikkita UTSP optik diodolitini tekshirishlari ve sozlashlari. Birinchi rejaga o'tamiz, ya'ni texnik optik diodolitlar tarkibi. Biz o'tgan darsimizda diodolitlar tasnifi, ya'ni klassifikatsiyasi bilan sizlar bilan tanishganimiz. Unda diodolitlar bir necha belgilariga qarab ular bir necha parametrlarga bo'linadi. Shulardan agar biz o'lchash aniqligi bo'yicha oladigan bo'lsak, unda diodolitlar, ya'ni burchak yoki vertikal o'lchovchi burchaklar umumiy olganda 3ta turga bo'linadi. Shu haqida yana bir takrorlab o'taman. Demak, aniqlik o'lchashi bo'yicha diodolitlar 3ta turga bo'linadi. Birinchisi yuqori aniqlikdagi o'lchash geodezik asboblari. Ikkinchi aniq o'lchovchi geodezik asboblar. Uchinchisi texnik optik diodolitlarga kiradi. Bugungi darsimiz aynan shu texnik optik diodolitlar tarkibi bilan tanishib o'tamiz. Bu sizlar ko'rib turgan shriftni qaytarib o'tirmayman. Bular sizlarga laboratoriya ishidan ham ma'lum qanday rashifrovka qilinishi. Ko'rib turibsizlar, agar biza optik diodolitlar tarkibini oladigan bo'lsa, unda yuqori aniqlikdagi optik diodolitlarga 0,5 va 1 sekunddan oshmaydigan o'rtacha kvadratik xatolikda aniqlaydigan diodolitlar kiradi. Bularga optik diodolitlarga o'ti 0,2, T1. T1 ni yon tomondan ko'rinishi. Asosan mana shu 3ta prebor qo'llanilgan hamda hozirgi vaqtlarda yuqori aniqlikdagi burchak o'lchashlarda qo'llaniladi. Bular ishlab chiqarishdan yechilmagan. To'g'ri, hozirgi vaqtlarda elektron yuqori aniqlikdagi priborlar bor. Endi u boshqa mavzuda, unga o'sha zamonaviy priborlar o'tganda u priborlarni bularga taqqoslab ketamiz. Lekin bu priborlarda ham hozirgi vaqtlarda ishlab chiqarishda qo'llaniladi. Chunki natijasi yuqori aniqlikda beradi. Faqat farqi bu bilan yangi zamonaviy elektron lazer priborlarning farqi shundaki, ularda operativ, effektiv jihatidan tezda operativ holatida olinadi. Endi keyingisi eslatib o'taman, ya'ni aniq optik diodolitlar bularga T2, T2, T5, K va hokazo yana boshqa shu aniqlikdagi priborlar bor, ya'ni bularni o'rtacha kvadratik burchak o'lchash, aynan gorizontal burchak o'lchash xatosi 10 sekunddan oshmasligi kerak. Bugungi darsimizni mohiyatiga bog'liq bo'lgan bu mana 3-chi tipdagi diodolitlar. Bular texnik optik diodolitlar. Bularga T15, MKP, 2T30 yoki 2T30P, 2T30M deb nomlangan va hokazo priborlar ham bor. Bulardan tashqari 2T60 degan priborlar ham bor, lekin hozirgi vaqtlarda u priborlar ishlab chiqarishda qo'llanilmaydi. Bu texnik optik diodolitlar ham hozirgi vaqtda ishlab, ya'ni optik zavodlarda ishlab chiqarishi deyarli to'xtamagan, lekin juda ham kamdan-kam holatda ishlab chiqariladi bu priborlar. Chunki
Asosan aniq va yuqori aniqlikdagi elektron lazer priborlar ishlab chiqarishga o'tilgan hozir asosan. Lekin bu priborlarda ham ishlab chiqarishda hozirgi vaqtlarda foydalanadi. Endi texnik optik teodolitlar aniqlik bo'yicha bu ko'rib turgan priborlaringiz, demak, o'rtacha kvadratik xatosi 15 sekund, agar T15 MKP'ni oladigan bo'lsak, agar 2T30 oladigan bo'lsak, o'rtacha kvadratik xatosi 30 sekund. Bu yerda ham 2T30 M'da ham 30 sekund. Demak, üçüncü toifaga, ya'ni texnik optik teodolitlarga aniqligi bo'yicha agar o'rtacha kvadratik xatosi 10 sekunddan yuqori bo'lsa, ya'ni 10 sekunddan oshadigan priborlar, ular texnik optik teodolitlar tarkibiga kiradi. Bularga misol uchun mana sizlarga ko'rsatgan shu 15 MKP, 2T30 yoki 2T30P, 2T30M va 2T60 degan priborlar ham bo'lgan, aynan teodolitlar. Endi ular hozirgi vaqtlarda ishlab chiqarishda qo'llanilmaydi. Birinchi rejamiz bo'yicha qisqacha sizlarga yetkaziladigan ma'lumot shu modul platformasida ma'lumotlar berilgan. Kimda qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni aynan texnik optik teodolitlar tasnifi, ularni tarkibi haqida meni elektron manzilimga yozishlaring mumkin. Albatta javob yozaman. Endi bugungi ma'ruzamizning ikkinchi rejasi, ya'ni bu 2T30P optik teodolitini tekshirishlari va sozlashlari. IKT-30P priborı optik teodoliti amalda teodolitni konstruktiv tuzilishi va nazariy tuzilishi sxemasidan farq qiladi. Shuning uchun ma'lum darajada konstruktiv xatoliklarga ega bo'ladi. Ularni aniqlash va bartaraf etish uchun ikkita yo'l bilan tekshirishlar va sozlashlar yo'li bilan bajariladi. Endi bugungi darsimiz texnik optik teodolitlar tekshirishlari bo'lganligi uchun biz sizlar bilan ko'rib chiqqan mana bu priborlarda ichidan aynan hozirgi kursimizda o'rganib turgan 2T30 yoki 2T30P priborini misol tariqasida ko'rib o'tamiz. Shuning uchun ikkinchi rejani 2T30P teodoliti misolida oldim. Bu joyda 2T30P priborini takrorlab o'tamiz, ya'ni 2T30P priborini komplektini oladigan bo'lsak, 2T30P priborini o'zi, shtativ, dala zondi, dalnamer yoki bo'lmasam nivelir reka, mexanik shovun, orientir bussol va vexalardan iborat. Bular hammasi komplektga kiradi. Dala o'lchov jadali komplektiga. Mana o'sha aynan amalda teodolitni konstruktiv tuzilishi, uni nazariy tuzilishi, sxemasidan farq qilishi, shuning uchun ma'lum darajada konstruktiv xatoliklarga ega bo'lishini, ularni aniqlash va bartaraf etish uchun shu aytib o'tganimdek, ikkita yo'l bilan, ya'ni birinchi tekshirishlar va ikkinchisi sozlashlar yo'li bilan tuzatiladi. Endi sozlashlarni xalqaro terminda justirovka deb ataladi. Shuning uchun biz ko'proq geodeziyada justirovka degan terminda nomda qo'llab turamiz. Tekshirishlar nima u?
tedalitlarni tekshirishlari. Tekshirishlar bu tedalit qismlarini taqdim etilgan mexanik, optik va geometrik talablarga muvofiqligi. O'sha belgilangan geometrik konstruksiyalariga o'qlari atrofida qanday joylashishi va ularni sijishlari, xatoliklari o'sha belgilangan konstruksiyaga javob beradimi yoki yo'qmi? Agar sijigan bo'lsa, demak, u pribordan o'lchash sifatida foydalanish mumkin emas. Yoki bo'lmasam, uni ikkita usul bilan, bittasi o'sha dala usulida sozlash mumkin, ikkinchisi agar kuzatuvchi, ya'ni injener geodezist yoki injener quruvchi o'ziga berilgan shu priborni joyida belgilangan yo'riqnoma asosida tuzata olsa, ya'ni tuzatish, sozlasa, sozladi. Agar belgilangan yo'riqnoma bo'yicha sozlay olmasa, u albatta laboratoriyaga yuboriladi. Demak, ikkinchisi sozlashlar, ya'ni yustirovka. Yustirovka bu bajarilgan shartlarga javob bermagan qismlarni sozlanishidir. Ya'ni biz qanday qilib avvalambor tekshirishlarni bajarish usullari bor yo'riqnomada. O'sha bajarganimizda shu shartga javob bermadi. Demak, shartga javob bermagandan keyin u keyingi yo'l yustirovkaga, ya'ni sozlashga o'tiladi. Teodolitni ishchanligini aniqlashda tekshirishlar, sinashlar, sozlashlar, ya'ni yustirovka ikki xil sharoitda bajariladi. Birinchisi statsionar laboratoriya usulida, chunki har qanday pribor ishlab chiqarilgandan keyin u albatta tekshiriladi. O'sha belgilangan geometrik konstruksiyalik larini, qismlarini, konstruksiya qismlarini mosligini. Ikkinchisi dala sharoitidagi tekshirishlar. Demak, ushbu nazariy mavzuda 2.30p optik teodolitni tekshirishlar va sozlashlari eksploatatsiya davri, ya'ni dala sharoitida bajarilishi qisqacha tanishtiriladi. Endi batafsil ma'lumotlar amaliy laboratoriya ishlarida ko'riladi. Laboratoriya sharoitidagi, ya'ni statsionar laboratoriya sharoitidagi tekshirishlar, ular biz alohida kurs bo'limida tanishib o'tamiz. U bizni o'qib turgan hozirgi kursimizda ko'zda tutilmagan. Shuning uchun biz asosan dala sharoitidagi yustirovka tekshirishlar hamda sozlashlar bilan tanishib o'tamiz. Demak, 2.30p teodolitida geometrik shartlarni saqlanishligi aniqlash uchun quyidagi dala tekshirishlari bajariladi. Bularga birinchi tekshirish, biz hozir sizlar bilan 6 ta tekshirishni ko'rib chiqamiz. Albatta, 6 ta tekshirishdan va boshqa qo'shimcha tekshirishlari bor, lekin asosiy tekshirishlari 6 ta. Birinchi tekshirish teodolitning barcha tashqi qismlarini o'z o'rnida mavjudligi. Agar biz geokamera xonasidan 2.30p priborini qabul qilib olsak, ya'ni ishlashga, albatta uni qismlarini tekshirib olishimiz kerak. Uni qismlari joydaligini, hammasini. Agar qismlari joyida bo'lmaydigan bo'lsa, uni geokameraga qayta topshiriladi. Undan foydalanishni hojati, ya'ni natijasi yo'q. Shuning uchun birinchi o'rinda tashqi tomondan ko'rib olish kerak. Demak, birinchi tekshirish teodolitning barcha tashqi qismlarini o'z o'rnida mavjudligi. Ikkinchi tekshirish gorizontal doiraning balans taroschasi,
Ya'ni balans daroschasi deganda biz silindrik silindrik alidadani tushunamiz. Gorizontal doiraning balans daroschasi o'qi teodolitni aylanish vertikal o'qiga perpendikular bo'lish kerak. Ya'ni bu joyda teodolitni aylanish vertikal o'qi GG gorizontal doiraning balans daroschasi o'qi bu joyda hisoblanmagan. Ya'ni UG ya'ni shu alidani aylanish shu joyda silindrik alidada mavjud. Shu mana ikkalasi gorizontal doiraning balans daroschasi o'qi teodolitni aylanish vertikal o'qiga perpendikulyar bo'lishi kerak. Uchinchi tekshirish. Torsimon iplarining gorizontal ipi, ya'ni torsimon ip bu ko'rish turbasida okularida joylashgan torsimon iplarining gorizontal ipi priborining aylanish o'qiga perpendikulyar bo'lishi kerak. Demak, V ya'ni bu o'q buni uchinchisi priborning aylanish o'qiga, yana aylanish o'qi priborni uni markazidan o'tuvchi GG. Mana shunga kelasi perpendikulyar bo'lishi kerak. 4-chi tekshirish. Ko'rish turbasini vizir o'qi. Ko'rish turbasini vizir o'qi. Bu yerda shu ya'ni okulyar bilan obyektivni markazidan o'tuvchi o'q hisoblanadi. Ko'rish turbasini vizir o'qi gorizontal aylanish o'qiga perpendikulyar bo'lishi kerak. Ya'ni gorizontal bu joyda alidada ko'zda tutilyapti, alidadani gorizontal o'qiga. Gorizontal aylanish o'qiga perpendikulyar bo'lishi kerak. Buni ya'ni bu holatni, ya'ni ko'rish turbasini vizir o'qini gorizontal o'qiga, ya'ni gorizontal o'qi bu joyda H ekan, ya'ni pastdagi alidadani limbga mo'ljallangan alidadan ustida joylashtirilgan silindrik o'q alidada adilak emas, aynan ko'rish turbasini o'qi bor, ya'ni 360 gradusda aylanadigan bu H. Demak, ko'rish turbasi vizir o'qi uni aylanish o'qi H ga perpendikulyar bo'lish kerak ekan. Ya'ni mana sizlar ko'rib turgandek H i V o'qi. Endi buni geodeziyada kollimatsion xato deb ataladi. Kollimatsion xato deb ataladi. Hozir bu haqida biz to'xtalib o'tamiz, o'zini formulalari bor. Keyingi tekshirish va kollimatsion xato S belgisi bilan belgilanadi. Keyingi tekshirish bu 5-chi. Bu vertikal doiraning 0 o'rni. 0 o'rni, ya'ni 0 ga yaqin bo'lishi kerak. Ya'ni 5-chi tekshirish vertikal doiraning 0 o'rni. Vertikal doira bu mana bu ko'rinib turgan vertikal limb hisoblanadi. Ya'ni gorizontal limb bor, teodolitda hamda vertikal limb bor. Aynan mana shu vertikal doiraning 0 o'rni. Uni agar biz buni gorizont holatida deb oladigan bo'lsak, u bu holat, ya'ni limb hech qachon gorizont holatda bo'lmaydi. Ya'ni uni xatoligi maksimum 2 minutga farq qiladi. Aynan o'sha gorizont holatidagi farqi 0 o'rni deb ataladi. Qisqacha buni ham o'zini formulasi bor. 0 o'rnini hisoblash, ya'ni doira chap, doira o'ng, uni yig'indisini yarmi olinadi. Kollimatsiyaniki ham xuddi shunday, doira chap, doira o'ng, faqat bu yerda ayirmasini yarmi hisoblanadi. Uni biz hozir darsimizni keyingi bosqichlarda ko'rib o'tamiz. Ya'ni kollimatsion
Hato hisoblashda Galimosyon hata hesaplaştı. Demek ki quyidagi formuladan foydalaniladi. Bu ham o'sha 4-chi tekshirishga kiradi. İkkita asosan formulamiz bor. Har qanday keldaliklar, ular aniq pribor bo'ladimi yoki yuqori aniqlikdagi pribor bo'ladimi yoki bo'lmasam texnik optik pribor bo'ladimi? Aynan shu formula bo'yicha uni 4-chi tekshirishi tekshiriladi. Ya'ni bu yerda aytib o'tganimdek, S kollimatsiya xatosi, kollimatsiya xatosi doira chap minus doira o'ng plus minus 180 gradusni ikkiga bo'lingan. Shu formula bo'yicha topiladi. Endi sizlarga laboratoriya ishlaridan ma'lum, sizlar bilasizlar, pribor agar vertikal doirasi qanday holatda bo'lsa, u doira chap bo'ladi, qanday holatda bo'lsa ya'ni kuzatuvchidan qaysi tomonda tursa, u o'ng holatda bo'ladi. Bu haqida biz to'xtalib o'tirmaymiz. Demak, misol tariqasida o'sha biror bir nuqtaga yo'naltirganimizda biz sanoq oldik. Ya'ni sanoq olish mikroskopidan doira chapdan 18 gradus 30 minut 0.5 minut, ya'ni bu degani 30 sekundga to'g'ri keladi yoki bo'lmasa 18 gradus 30 yarim minut. Doira o'ng bo'yicha 198 gradusi 34.0 minut. Shu sanoqni biz 2:30 bir priboridan oldik. Endi demak, buni quyidagi formulaga qo'yganimizda, ya'ni kollimatsiya xatosi bo'yicha doira chap minus doira o'ng, shunda biz olamiz quyidagi qiymatni. 0 gradusi 0.1 minutga. Ya'ni bu 2 minutga yaqinroq. 1.8 minutga. Endi biza o'rtacha arifmetik xato chiqarganimizda 1.8, 1.6 deb qiymatlarni yozamiz. Lekin sanoq olganimizda biz albatta 30.5 yoki bo'lmasam 31 deb, ya'ni chunki bu yerda xabarlaring bor, 2:30 ni sanoq olish, ya'ni aniqligi 30 sekunddan oshmaydi. Ya'ni 30 sekund bu 0.5 minutga to'g'ri keladi sanoq olishda. Lekin hisoblashda, arifmetik hisoblash miqdorlarini chiqarishda biz aynan 0.5 emas, ya'ni shu ko'rinishda 0.8, ya'ni 2 yerdan keyin butun songacha olishimiz mumkin. Bu mana ko'rib turibsizlar, 1.8 minutga to'g'ri keldi. Endi 0 qo'shganimiz kerak, chunki bu ya'ni eng katta bu joyda 60 minut, bu 1 gradusga teng. Ya'ni 2 sonli bo'lganligi uchun 0 ni qo'shib qo'yganmiz. Bu 60 ham bo'lishi mumkin agar ko'payadigan bo'lsa. Demak, hozirgi misolimizda 0 gradusi 0.8 minutga to'g'ri keldi. Demak, bu belgilangan talabga javob beradi. Bu priborda kollimatsiyasi joyida. Ya'ni 2 minutdan oshmasligi kerak talab bo'yicha. Endi bu tablitsada, ya'ni jadvalda sizlarga teodolit turlari ko'rsatilgan. Misol uchun o'rtacha kvadratik xatolari bo'yicha mana o'rtacha kvadratik xato gorizontal burchak bo'yicha agar T1 1 sekund, bu haqida to'xtalib o'tdik. T2 teodolit sekund, T5 5 sekund, T15 15 sekund. Mana bugungi o'rganib turgan, davom ettirib turgan priborimiz T30 30 sekund, T60 60 sekund, lekin bu priborlar hozir ishlab chiqarishda qo'llanilmaydi. Endi gorizontal burchak bilan vertikal burchakni ikkalasini o'rtacha kvadratik xatosida ozgina baribir farq bor, bir xil emas. Chunki bu optik zavodda o'lchab shuni belgilangan. Ya'ni T1 uchun mana ko'rsatilgan 1.5 sekund bu yuqori aniqlikka kiradi.
T2, T5'ler bular aniq bir bular, hamda T15'dan keyingilari bular bugün o'rganib turgan texnik optik priborlar tarkibiga kiradi. Demak, gorizontal burchakdagi bu aniqliklarni o'lchashimizda biz kollimatsiya xatoliklariga ham shu joydan olamiz. Vertikal burchakda o'lchashimizda. Demak, biz bu 0 o'rni nuqtalari xatoliklariga shu joyga taqqoslab ko'ramiz. Keyingi tekshirish, ya'ni 5-chi tekshirish bu vertikal doiraning 0 o'rni, biz hozir u haqida to'xtalib o'tamiz 5da. Keyin yana bitta tekshirishni sizlarga eslatib o'tib ketaman. 6-da betodim. Ya'ni ko'rish turbasining aylanish o'qi teodolitini aylanish o'qiga perpendikulyar bo'lishi kerakligi. Ya'ni bizda rasm bo'lishi kerak. Ya'ni bu joyda ko'rish turbasining aylanish o'qi, bu joyda ko'rish turbasi VV mana shu ko'rish turbasi bo'ladigan bo'lsa, endi bu o'qi, shuni aylanish o'qi bu HH. Ya'ni ko'rish turbasining aylanish o'qi teodolitning aylanish o'qiga, ya'ni ko'rish turbasi зрительный трубаны оқы HH, бу умуми приборны айланыш оқы бу GG. Шунга икаласы перпендикуляр болышы керек. Бу ха 6-нчы текшерешке кирады. Энди силар билан 5-нчы текшериш хакыда токталып өтәбез. Яни mana 5-chi tekshirishda biz laboratoriya ishida ham tanishib o'tganmiz, ya'ni vertikal burchaklar olishda. Bu joyda vertikal burchak o'lchab, ya'ni ulardan sanoq olib hamda formula bo'yicha qanday qilib 0 o'rnini hisoblashni biz ko'rib chiqqanmiz. Bu joyda tablitsadan ko'rinib turibdi, agar biror bir A nuqtaga, A nuqta deb biz priborni agar montaj qurilish binosining ustiga qo'yib, yonimizda turgan, qurilib turgan bir binoni biror bir nuqtasiga, mahkamlangan nuqtaga 1 deb olsakda, hamda shunga vizirlasak priborni to'rsimon ipi markazini, shunda biz sanoqqa ega bo'lamiz. Mana A bu biz turgan nuqta, ya'ni buni geodeziyada punkt deb ataladi. A1 bu o'lchanayotgan nuqta. Endi A nuqtadan turib doira chap bo'yicha biz sanoq oldik 5 gradus 17.5 hamda uni zenit через zenit uni doira chapga aylantirib, yana xuddi shu nuqtaga biz vizirladik. Hamda shunda bizda minus bilan chiqadi. Albatta bu aylantirgandan keyin minus bilan chiqadi. Birinchisi plus, ikkinchisi minus. 5 gradus 19.5 chiqdi. Endi biz demak, nuqta o'rni 0 o'rnini hisoblashimiz kerak. Ya'ni bu bizda 5-chi tekshirishga kiradi. Ya'ni 5-chi tekshirish. Mana 5-chi tekshirish. 5-chi tekshirish kiradi. Shu 5-chi tekshirish mana 0 o'rni doira chap plus doira 10 uni yarmiga. Buni mana misolda o'lcha bo'lganimiz bo'yicha 0 o'rni demak, formulamiz bo'yicha yoki bo'lmasam doira chap doira 10 ni 0.5 ga ko'paytirilgani bari o'sha son chiqadi. O'shanda bizada 0 o'rni doira chap bilan doira 10 ni biz ayirmadik, qo'shdik. Qo'shganimizda shunda 1 minus 1.10 minutga to'g'ri keldi. Endi xuddi o'sha nuqtaga o'zgartirmasdan priborni endi doira 10 da, ya'ni ko'rish turbasini 180 gradusga aylantiramiz, yana o'sha birinchi nuqtaga vizirlaymiz. Hamda yana
noktadan sanoqlar olamiz. Sanoqlar olganimizda bizada endi ikkinchi o'lchash. Chunki geodeziyada bitta bir marta o'lchanmaydi har doim. Asosan aniq o'lchashlarda ikki marta o'lchanadi. Faqat biz qachon bir marta o'lchaymiz? Bir marta o'lchaymizki, bu agar biz syomka qilsak, ya'ni situatsiya, ya'ni tafsilotlar syomka qilganimizda yoki relieflar, piketlaridan sanoq olganimizda biz bir marta olamiz. U o'sha predmetni holatini tasvirlash uchun. U yuqori aniqlikda emas, o'rtacha aniqlikdagi u yetarli. Lekin aniq uni tekshirishlarida hamda geodezik tarmoqlar tuzishda va boshqa muhim ishlarni bajarishda albatta kamida 2 marta o'lchanadi. Shuning uchun biz ham xuddi o'sha birinchi holatdagi o'lchashni yana o'sha nuqtada 2 marta qaytaramiz. Ikkalasi bilasizlar, ya'ni xatolik nazariyasi bo'yicha bu hech qachon bir xil chiqmaydi. Baribir o'lchash asbobini o'zining geometrik xatolari bo'ladi. Shuning uchun maqsad oxiri to'g'ri natijaga ega bo'lish. Endi bu joyda biz aynan o'sha nuqtaga emas, uzr, men birinchisida 1 bilan 2, ya'ni doira chapda o'sha nuqtaga, doira o'ngda o'sha nuqtaga. Endi biz boshqa nuqta olamiz. Ya'ni bu joyda agar 1 da olgan bo'lsak, endi biz olishimiz mumkin 1 3, misol uchun gorizontdan 45 gradus, 50 gradus burchak da taxminan olib turib o'lchashimiz mumkin. Bu birinchisi birinchi nuqta bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi uchinchi nuqtaga biz vizirlaymiz. Ya'ni mana uchinchi nuqta. A endi bizani turgan o'sha punktimiz. O'lchadik doira chap bo'yicha. Bizada -3 gradus, 21.5 minut. Doira o'ng bo'yicha 3 gradus, 21.0. Demak, formulamizga qo'ysak, agar formulada bizada 0 o'rni ko'rsatilgan, mana bu formula 0 o'rni 0.5 ni doira chap hamda doira o'ng yig'indisiga ko'p etmasa, yoki bo'lmasam doira chap plus doira o'ngni ya'ni 2 ga bo'lingani. Shunda biz ega bo'lamiz quyidagi natijaga. O'sha formulada -0.8 minut. Demak, 2 marta o'lchanganimizda, 2 marta o'lchaganimizda bitta birinchi marta o'lchaganimizda nuqta bitta nuqtaga doira chap doira o'ngga olamiz. Ikkinchisida biz boshqa nuqtaga, ya'ni nazorat uchun boshqa uchinchi bir nuqtani tanlab oldikda, undan yana sanoq oldik. Shuning uchun mana e'tibor bersalaring, burchak qiyaligi o'zini formulasi bo'yicha bunda 5 gradus 18.5, ikkinchisida 3 gradus 20.7 gradusga chiqdi. Ya'ni bu gorizontdan 45 gradus emas, men sizlarga aytgan 5-3 gradus, ya'ni o'sha gorizont holatiga yaqinroq bo'lsa, undan ham yaxshi bo'ladi. Bemalol aniqlash mumkin. Shunda 0 o'rni birinchi o'lchashda -1.0, ikkinchi o'lchashda 0.8 minutga to'g'ri keldi. Ikkalasini farqi ko'rib turibsizlar. 0 o'rni farqlari 0.2 minutga to'g'ri keldi ikkalasi. Ruxsat berilgan farq yo'riqnomada, ya'ni dopsk deymiz buni, chek 0 o'rni 2 minutdan oshmasligi kerak ekan. Demak, hozirgi tablitsamizda biz u pribordan vertikal burchaklar o'lchashda davom ettirishimiz mumkin. Mana shunday usullar bilan tekshirishlar bajariladi. Avval ana undan keyin geodezik ishlar bajariladi. Ya'ni endi bu yerda mana hozir shu joyda ham sizlarga ko'rsatishim mumkin. Agar kimdir savol berdimi? Ha. Nima deysiz, ayting? Boyaki ana binoni ko'rsatib turgan rasmingizni ko'rsata olasizmi? Hozir. Mana bino A nuqta punktimiz, i bir nuqta biz vizirlagan nuqta. Qanaqa savol? Mana shu A nuqtadan yana 180 gradusga aylantirib olib, ikkinchi marta o'lchaymiz deysiz-ku, unda qayerda o'lchaymiz? Orqasi taraf bo'ladimi? Yo'q, agar doira chap holatida biz qaratdik. Doira chapda, demak, bizi priborimiz de vertikal burchagi qaysi tomonda turadi? Mana men priborni sizlarga ko'rsatadigan bo'lsam, mana hozirgi holatda bu obyektiv tomoni, shundaymi? Obyektiv.
Akulyarı kichkina tomoni. Priborda. Ko'rindimi shu holat? Ko'rinyapti, ha. 30 ko'ryapsizmi? Nimani? Biz bu tomondan o'lchamaymiz-ku. Ya'ni obyektiv bu katta tomoni. Sizlar to'g'ri, laboratoriyada o'zlaring distansionda endi faqat video dars o'tganligimiz uchun o'zlaring ko'rmagani uchun tasavvuriga ozgina murakkabroq. Bu obyektiv tomondan qaralmaydi. Ya'ni xuddi shunga o'xshagan kichkinasi bor, okulyar bor bu tomonda. Men laboratoriya darsida demonstratsiya qilganman buni. Balkim siz ishtirok etmagan bo'lishingiz mumkin, shuning uchun hozir tasavvur qila olmayapsiz. Hozirgi holatda bu pribor doira chapda turibdi. Nimaga? Mana kurok bor-ku chap tomondagi, mana ko'rsatib turgan. Ko'ryaptimi? Ha, ha. Mana shu doira agar men bu tomondan turib o'lchaydigan bo'lsam, mana chap tomonimda bo'lsa, agar mana bu kurok, mana bu. Bu doira chap bo'ladi. Agar mana bu zritni turbani men aylantiraman. Mana e'tibor bering. Do aylantiryapman. Aylantirganimda bu qaysi tomonga o'tadi? Bu tomonga o'tadi. Shundaymi? O'ng tomoningizga turadi-da endi doira. Ha. Ikkinchi tomon obyektiv do'ndiga o'tadi, obyektiv okulyarga o'tadi. Tasavvur qildingizmi? Aha. O'shanda necha gradus bo'ladi? 180 gradus bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni mana bu nuqtani men yoki mana vizirni olaylik ko'kda. Buni bu tomonga keldi. A bu tomonga keldi. 0 gradus, ya'ni 180 gradusga aylandi, shundaymi? Demak, obyektiv bu tomonga o'tdi, okulyar bu tomonga o'tdi. Endi biz men sizni tushundim savolingizni. Bunday qanday o'lchasak bo'ladi? Unda bu tomonga qarab qoladi. Shuning uchun biz mana buni alidada deymiz. Gorizontal alidadani 360 gradusga aylantiramiz. Xash-xash deganingizmi? Nimasida? Xash-xashni belgilaysiz bu. Ha, endi u geometrik o'qida ko'rsa, ko'rinishda xash-xash. Mana, mana buni aytyapsizmi? Ha, ha. Agar bu joydan ko'radigan bo'lsangiz, mana ko'rish turbasini, bu ichi bo'lganligi uchun hozir bu joyda mana hozirgi holatida vertikal doira, men agar mana okulyar, mana obyektiv. Men bu tomondan o'lchayman, shundaymi? Men bu yerda turganda o'lchayman. O'lchaganimda agar vertikal doira mendan chap tomon o'ng tomonda bo'lsa, hozir pribor doira o'ngda. Agar bu mendan chap tomonda bo'lganda doira chap bo'lardi. Endi mana buni men aylantiryapman, mana. Buni e'tibor bering. Sekin yuqoriga ko'tarib aylantirdim. Okulyar bu tomonga kelganda bu o'z-o'zidan qayerga o'tadi? Buni o'rniga o'tadimi? O'tadi, shundaymi? Ikkalasi joy bilan almashadi. Demak, men bu tomondan turib bu tomonga qarab vizirlashim kerak, lekin men bu boshqa nuqtaga qaratmayman, aynan o'sha nuqta bo'lgan uchun alidada gorizontal alidadani aylantiraman. Aylantirganimda bu yana menga keladi. Mana tomondan men tomonga keladi. Endi to'g'ri, hozir baribir praktik bo'lmagan uchun bu tasavvur qilish qiyin, chunki sizlar hali qo'llaring bilan ushlab ko'rmadilaring, men tushunaman distansioniy holatida, lekin harakat qilinglar. Xullas, doira chap, doira o'ngda pribor. Mana birinchisida biz doira chapda navodit qildik-da, o'sha vertikal, ya'ni burchakni doira o'ngiga o'tishda men buni 180 gradusga aylantirdim. Keyin uni yana alidada o'qini aylantirdim, yana menga shu holat keldi. Faqat nima aylandi? Menga chap tomondagi mana bu vertikal doira o'ng tomonga o'tib qoldi. Bunda ikkita har xil sonoq bo'ladi-da. Xullas, maqsad shuki, shunga e'tibor beringlar. Maqsad shuki, geodeziyada har xil metodlar bilan aniq oxirgi natijaga ega bo'lish. Chunki bu yerda hech qanaqa xatolik yo'q. U alishtirish, chalg'itish degan narsa yo'q. Maqsad mana e'tibor beryapsizlar. Priborda o'zini xatosi bor. Agar priborda xatolik bo'lmaganda biz gorizontal alidadani aylantirganimizda yoki ko'rish turbasini aylantirganimizda bir xil natija berish kerak edi. Lekin afsus, hayotda real emas-ku. Hayotda xatolikdan iborat. Har bitta priborlarda o'zini xatosi bor, nafaqat jadalit. Boshqa o'lchovchi priborlardagi. Shuning uchun geodeziyada ham boshqa aniq texnik yo'nalishlardagi fanlarda bu bir marta o'lchanmaydi. Ikki marta kamida va bir necha bor o'lchanadi. Hatto bu endi tekshirishda, metropolitenlar qurishda yoki bo'lmasa atom elektr stansiyalar yoki pretsizionni inshootlar deyiladi, ya'ni stanoklar o'rnatishda bir necha bor o'lchab o'rtachasi olinadi. Nima uchun? Xato qilmaslik uchun.
yoki bo'lmasam harbiy sohalarda ballistik strategik raketalar uchirilishi bor. Ularda agar bunaqa xato taxminan olinadigan bo'lsa, u raketa boshqa joyga uchadi. U qurilib turgan tunnel ma'lum bir yo'nalishdan keyin boshqa joyga chiqadi. Xullas, i ularda natijasi katta-katta katastrof yo'qotishga olib keladi. Shuning uchun geodeziyada albatta shu usullar bajariladi. Biz hozir tekshirishlarni bajaryapmiz xolos. Biz hali dala ishiga o'tganimiz yo'q. Endi hurmatli talabalar, bu tekshirishlari bulardan tashqari bir necha usullari, ya'ni qo'shimchalari bor. Biz bugungi darsimizda 6 ta usuli bilan tanishib o'tdik. Hozir sizlarga demonstratsiya qiladigan bitta kichkinagina video bor. Dars shuni ko'rsatamanda, keyin darsimizga nihoyasiga yetkiziramiz. Ko'rindimi? Ha, ko'rindim. Ha, ko'rinib turgan bo'lsa, bemalol qarab savollaring bo'lsa beraveringlar. Mana bu joyda shu sizlar hozir o'rganib turgan 2T30P priborini shu tekshirishlari bilan qisqacha yana bir eslatib o'taman. Bungacha chizmalarda ko'rdik, endi hozir uni bajarilishi. Mana ko'rib turibsizlar, hozirgi holatda mana shu T2T30P priborini teodolitni mana bu limbi deyiladi. Ya'ni alidadasi mana qotirilyapti. Qotirilganda bu harakatga kelmaydi. Mana bu sizlar ko'rib turgan hozirgi holatida priborni agar biz bu tomondan o'lchaydigan bo'lsak, doira 10 bo'ladi. Mana hozir tekshirishni asosiy tekshirishlardan biri bu. Buni mana silindrik adilak deyiladi. Silindrik ko'rinishda bo'lgani uchun adilak, buni pufakchasi bor. Ya'ni shu priborni shu silindrik adilaki belgilangan shartga javob beradimi yoki yo'qmi? Ikkita ko'tarish va tushirish vintlari yordamida pufakcha o'rtaga kelindi. Ya'ni urun deganmi? Demanda bosh. Ha, urun shu. Ya'ni adilak o'zbekchasi. Endi buni 90 gradusga aylantiriladi. Mana 90 graduslar bormi? Hozir. Nasıl? Graduslar 90 gradus qayerda? Yo, bu joyda mana buni ikkita vintni biz 180 deb oldik. E 90. Endi gradusga ham qo'ysangiz bo'laveradi, no unga shart emas. Sababi taxminan 90 gradus bo'lsa bo'ldi. Bu hozir tekshirishga kiradi-da. Agar gradusda ko'rayman desangiz, mikroskop orqali ham ko'rsangiz bo'ladi. Mana hozir ko'rildi. Demak, puzirok o'rtada turibdi, ko'rdilaringiz? Demak, shartga javob bergan. Nimasi shundan iboratki, shartda agar ikkita vint yo'nalishida puzirok o'rtaga keltiriladi va 90 gradusga aylantirib u joyda o'lchaniladi va yana 180 gradusga aylantirib tekshirilganda agar puzirok shu shtrixni yarmidan oshmasa, mana shu bitta shtrix bo'lsa, shu yo chap yoki o'ngga, shuni yarmidan oshmasa, demak, shartga javob beradi. Endi ayrim holatlarda rossa to'g'ri ham keladi. Ayrim holatlarda dopsk deyiladi-da, ya'ni ruxsat. Chunki hayotda ideal holatda o'zi yo'q. Demak, shuni yarmigacha puzirok pufakcha kelib tursa, demak, ruxsat, biz bunda ishlasak bo'ladi. Agar undan oshib ketadigan bo'lsa, bizni o'lchagan burchaklarimiz natijasiga aynan shu pufakchani siljishi ta'sir qiladi. Demak, hozirgi ko'rinib turgan holatida, mana bu holatni sizlarga yana bir marta ko'rsataman. To'xtab o'tib ketmaylik. Mana ko'rdilaringiz. Men sizlarga aytdimki, shunda, ya'ni silindrik oynacha bor ustida, puzirok ichida.
Demek şunu yarma bosa dedim. Yani hazırki halatı da video derste yüstürofka kılınadı. Yani sözlenadı. Sebabı bu misalımızda puzirok bundan ötüp gitken. Eğer bunu yarma bugende biz onu keyingi tekşirişke oturardık. Demek hazır sözleşke oturardı. Joyda sözlese bo'ladi. Ustaxonaga yubormasdan turib. Ya'ni sozlash uchun mana bunday shpilka tiqiladigan mana joylari bor. Buni shpilka deyiladi. Shpilka, ya'ni uchli ignalik. Buni chapga, o'ngga yarim puzir, ya'ni pufakchani aylantirib, harakatlantirib keltiriladi-da va tekshirish yana boshqatdalar bajariladi. Mana shunday yustirovkalar, ya'ni tuzatishlarni o'sha injener quruvchini o'zi yoki bo'lmasam injener geodezist joyida dala sharoitida bajarishi mumkin. Buni dala sharoiti deyiladi. Mana o'rtaga keltirildi. Endi keyingi tekshirish, ya'ni mana o'sha okulyar okulyarni to'rsimon iplari. Bu gorizontal hamda buni bisektrisa vertikal iplari hamda uzuk